Siz borki, ko'nmagay kipriklarga nam. Siz borki, xonadon to'kin, jamuljam. Siz borki, el obod, dillar xotirjam. Faxru iftixorga mudom yor bo'ling, bizning baxtimizga doim bor bo'ling. Har ishda hunarmand, har ishda mohir, tengi yo'q olimu san'atda saxir, yetuk tilshunos, kulol, musavvir, faxru iftixorga mudom yor bo'ling, bizning baxtimizga doim bor bo'ling. Biringiz shoirsiz, har so'zda biyron. Biringiz sozanda, rassom, tarjimon. Sizning ilmingizdan hayratda jahon. Faxru iftixorga mudom yor bo'ling, shu elning baxtiga doim bor bo'ling. Siz xalqning, siz tilning, so'zning posboni. Ilm dargohining mardi maydoni, sizgadir millatning sharafi, shoni. Faxru iftixorga mudom yor bo'ling, shu elning baxtiga doim bor bo'ling. Siz borki, jamoa ahil va inoq, mushkullar osondir, suhbatlar quvnoq, hamkasbsiz, jigardek yaqinsiz biroq, faxru iftixorga mudom yor bo'ling, shu elning baxtiga doim bor bo'ling. Ustozsiz, sharafi tog'lardan yuksak. Sizni asli har kun qutlamoq kerak. Qadringiz madh etgan ayyom muborak. Faxru iftixorga mudom yor bo'ling, bizning baxtimizga doim bor bo'ling.